U kishi mana hozir men ko'ravering, telefonlar bor ekan menga. Ya baxshan telefonlar bormidi? 2 000 029 000, mana 20 bugun 2025, mana hozir kiring dedim, qo'ydim, so'rang dedim. Просто ko'ryapman hozir. Haqim bor-ku. Kamera bor hamma yerda. Mana telefonlarning nesi, mana misol uchun-da men u zeminolar bor. La. Telefonlar bor ekan. Video ko'rsatadimi birashkalar ukamlarga. Kimga yoqadi, kimga yoqmaydi, siz o'zingiz bilasiz. Bunalar misol uchun nima deydi, hozir men sal tushunmay turibman-da. Bular ishlatilmagan-ku bular, original ne? Ne? Ha? Zavod telefon bu, ha? Ha. Sog'lom. Bu 669 deydi. O'zing ko'rib hisoblashaverasan. Miyda ochilib turibsan bu yerda. Rimbek akang miyda. Stolovoyning yonida hozir kamera turibman-da, erashimga. Aqlim bor. Mınau stolovoyning yonida o'zing ko'rasizlar, o'zingiz ko'rasizlar, men YouTube'ga tashlayman, bo'ldi. Shu yerda Mang'itda tanigan, men hamma taniydi meni. Yaxshiligimni taniydi, yomonligimni bilmaydi hech kim meni. To'g'risida halol bizlar ishimiz. Birovga bir narsa demaymiz, ustozlar bor Toshkentda, boshqa halol bo'lsin deymiz-da, birovga ya yoqmaydigan gap so'ylamaymiz, halol so'ylaymiz. Так, shunday bo'lyapti. Hozir bular bular nima edi aka? To'xta. Bular nima edi? Ko'ver. Ko'rsataman. Kuvir? Kuvir mi bu? Ya kuvir bo'lganda suv nima? Suv chiqadimi nima? Chiqadi, ha. Buni miniga suv qo'yasan, suv chiqadi. Masjidga kiradi, bilasiz, ha? Ha, bu necha so'm bo'ladi bu baqa? Taxmin. 21 mingdan bir yil. Ya, naq qancha so'm? 3 million 200. Naqqa 3 million 200, ha? Ha, 3 million 200. Bir yil qancha so'mdan tushadi? 321 ming. Har oygami? Hozirmi? Bizga hukumat bersa, men shunday ulanib qo'yibman-da, menga bersa, mana misol uchun telefon oldim, ikki kredit bor-da, hozir. O'zim gruppadaman, ishlayapman, oyoq singan. Bunda yurgan bilan hozir yuribman, под вопрос yuribman-da hozir. Просто endi hamma sendek bo'la olmayman, hamma mendek bo'la olmaydi-ku, misol uchun. Haqiqat hamma narsa qonuniy javob beraman. Misol uchun, bunau 3 million 100 necha dedi? 3 million 200. Ha, bo'ldi. Shunday yerlar borda aka. Bu haqiqat hammaga yoqmaydi. Mana ko'rsataring endi, bu oladigan odamlar bor, bo'lsin, YouTube'ga tashlasam bo'ladimi axir? Bo'ldi. Televizorlar necha so'm? Shu yerda aytaver, televizorlarni. Qaysi biri? Любой bir yilligini ayt. Bo'ldi. Shunga 4,5 million naqqa. Naqqa 4,5. Bir yil qancha so'mdan tushadi? 525 dan. Oyna 525 mingdan tushadi. Ha. Plastik kerakmi? Nima, pasport nima? Pasport plastik. Pasport plastik. Hmm. Ha. Bo'ldi. Pasport plastik kerak. Ha. Ha, misol gruppada bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Ha. Ha. Bo'ldi. Aynan 500 necha mingdan tushadi. Bo'ldi. Bugun 2025. Ana ag'aylar ko'raversizlar. Qishloqdan keling, Mang'itdan keling. Ha, men shu yerda hozir men ko'rib qoldim. Просто ochilibdi-da, hozir ko'rib qoldim. Shuni kirib keting deb mendan aytib, ha, yaxshi, Xudo barakani bersin, sog'liq bo'lsin.